Azamat, bu uyga ish yomon ko'p jo'ra. Заказ katta olayotgandasan. Qachon bitiramiz bu uyni? Qara, bizaga maydaroq заказ chalar ol, qilaylik, ketaylik dedim. Ahvolni qara, ey, ko'pligini. Ey. Bu ishlar boku, mana boku моральный эзият da. Yomon ko'p ish. Charchab ketdim, bilasan? Biza bir dacha pachaga bir 2-3 kun dam olib kelmasam bo'lmaydi-da. Usta, bu o'zi 4 kun dam olib bugundan chiqdik ishga. Uyni shunaqa shunaqa deb uyni egasi bitta pul berdi deb ertalab mani chaqirib boy. Ya'ni pul berdi deganim mani sotib ol degani emas-ku. Ye. Manga mana qilib imo ishora qilma. Ziqnani ziqna deydi, garangni garang deydi. Toza ahmoq qildik. Обед ga bergan ovqatini ko't deymi o'zi? Ya, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshi keldingizmi? To'g'risini ayting. Shu men bilan ishlashga shogird arziydimi yo'qmi? Ustozga o'xshaydi baribir shogird. O'xshaydi, ha? Orqaga tortyapti bu ishni. Man ishlaylik, mana bu mana shu voq qilaylik deyapman mana. Shu voq qilaylik, bo'laylik, ketaylik, pulni olay desa. Uxlaydimi? Ey, bilmayman. Shu bitta gapni gapiraman, sizdagi odam ko'rmadim man. Juda ham zo'r odam ekansiz. Bizlarga yaxshilik qildingiz, har joyiga, обед larni joyi vaqtiga gap yo'q. Men sizni juda ham otamdan keyin sizni hurmat qilaman. Gap yo'q. Sizdan odamni ko'rmaganman. O'sha bir sovet davriga sizdaqa odam ko'rganman, bir sizni ko'rdim. Bu uyni ham sovet davriga boshladinglar, usta bu. Qarang, hazillashish hazillashishga Gap ham yo'q. ey, gap yo'q ey. Anekdotni ham boplaysiz. Обед tayyormi? Ужин, ужин tayyormi, ужин? Ha, tayyor usta bu. Shu ужин ni qilaylik, ketaylik biza. Yo'l kech bo'ldi-da, hozir barvaqt ketsak, ertalab barvaqt kelamiz, hammasini qilib tashlaymiz birdaniga. Ish ham o'nadi-da barvaqt. Hozir yelka qotdi, ketmasak bo'lmaydi. To'g'ri tushunasiz, mayli, ha? mayli, ha. Ovqatlar tayyormi? Tayyor usta bu. Tayyormi? Ketdik, ketdik, ketdik. Usta, bu ishlagan joyimizni tozalab ketaylik. Qo'y, tegma, tegma, yur, ishlaganimiz bilinsin, e. Kiyimlaringni bir loy qilib olgan, biz usta odam. Har kun ish joyimiz shu yer. Kelamiz yana ishlaymiz. Azamat, bu uyga ish yomon ko'p jo'ra. Заказ katta olayotgandasan. Qachon bitiramiz bu uyni? Qara, bizaga maydaroq заказ chalar ol, qilaylik, ketaylik dedim. Ahvolni qara, ey, ko'pligini. Ey. Bu ishlar boku, mana boku моральный эзият da. Yomon ko'p ish. Charchab ketdim, bilasan? Biza bir dacha pachaga bir 2-3 kun dam olib kelmasam bo'lmaydi-da. Usta, bu o'zi 4 kun dam olib bugundan chiqdik ishga. Uyni shunaqa shunaqa deb uyni egasi bitta pul berdi deb ertalab mani chaqirib boy. Ya'ni pul berdi deganim mani sotib ol degani emas-ku. Ye. Manga mana qilib imo ishora qilma. Ziqnani ziqna deydi, garangni garang deydi. Toza ahmoq qildik. Обед ga bergan ovqatini ko't deymi o'zi?